Assalomu alaykum. Hilolning o'z YouTube kanalini muxlislari mana bugun Begobodda bo'lgan ko'pkarda mana akalarimizni otlarini bir semka qilib chiqaryapmiz. Mashhur mashhurotlarni. Mana egalari o'zlarini gapirtamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu qaysi qanday laqab otlaringiz bu? Raketa. Raketa? Kimni otlari? Yangi otlari ham Rustam Hoji aka. Mana do'stlar, yosh nechida buni? 7 yoshda. Bugun uloqqa soldimi? Ancha solim tayladi. Nimalar tashadi bugun? Gilamga soldi. Gilamga tashadi. Omadini bersin. Mana hozir yana bitta otlar bor. Uni ham ko'rsatamiz sizlarga. Yoshini ham aytdim mana ko'rib turganlaringizdek. Mana ikkinchi otlari Beshkek laqabli otlari. Yoshi nechida buni? 10da. Yoshi 10 yashar ekan. Mana bugun solim tashami bu ham? Ha, bu ham gilamga soldi. Bir gilamga tashadi, ha? Mana jancha katta ko'pkami, o'rtacha qiz bir gilamga tashlab berdi. Omadlarini bersin. Tayyidan shamollar esib. Toy tuyalarga sog' bersin. Ishlariga omad otboz akalarimizda ham. Charchamangizlar.